bugungi video darsda yurakda qo'zg'alish va qisqarish jarayonlari bilan tanishib o'tamiz yurakda qo'zg'alish va qisqarish jarayonlari kardiomiotsidlarda ro'y beradigan harakat potensiali ko'rinishdagi elektr signallar va shu kardiomiotsidlardagi mexanik o'zgarishlar yig'indisi bo'lib shu jarayonlar yurak mushaklarini qisqarishiga sabab bo'ladi endi kardiomiotsidlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak yurak hujayralari tonalari o'zaro bir biri bilan qo'shilib to'rt hosil qiladi va bu shoxlar orasida hujayralar aro kontakt turlari oraliq disklar mavjud bu oraliq disklar orqali bir hujayradan ikkinchi hujayraga ionlar oqimini kuzatishimiz mumkin bir hujayrada depolarizatsiya ro'y bersa iyon hujayraga kalsiylar o'tkazilishi natijasida ikkinchi hujayraning depolarizatsiyasi ham rag'batlantiradi hujayralar shu orqali aloqa hosil qilib bunga funksional sisiti deyiladi bundan tashqari oral tislar sohasida hujayralar aro kontakt turlardan desmasoma neksus interdegtatsiyalar mavjud kardimiotsidlarda t naychalar t ko'rinishidagi transversal kundalang naychalar bo'lib ular sarkalimmaning invaginatsiyasi natijasida hosil bo'ladi va uning yuzasini oshiradi tasavvur qiling katta akvarium haqida o'ylab ko'ring siz tunnellardan o'tib atrofdagi dengiz jonivorlarini ko'rishingiz mumkin lekin siz ular bilan birga suvda emassiz shuni tenaychiga o'xshatishimiz mumkin bundan tashqari sarkoplazmatik retikulumlar ham bo'lib ular kalsiyning deposi funksiyasini bajaradi bir kardimiositlarda depolarizatsiya bo'lib bir hujayradan ikkinchisiga kalsiylar o'tib ular bo'sag'an nuqtasiga erishgandan so'ng natriyning voltaj darvozali kanallari ochilishi ro'y beradi va butun sarkalemma bo'ylab harakat potensiali tarqalib u tenaycha sohasiga ham yetib keladi shuning natijasida tenaycha sohasidagi kalsiyga bog'liq degidropiridin retseptorlari ochilishi natijasida ular sarkoplazmatik retikulimdagi raynadin retseptorlariga ham ta'sir qilib sitazolda kalsiylarning miqdori oshishiga sababchi bo'ladi kalsiylar aktin hamda miazin miofilamentlarining aktivlanishini ularning aktivlanishi natijasida hujayra qisqarishini ta'minlaydi kimyoviy energiya mexanik impulsga aylanadi kalsiylar tenaycha sohasi bo'ylab sitazolga kirib ko'paygandan so'ng ular troponin s ga borib birikadi tropanin s aslida tropa miazinga birikib turgan bo'ladi tropamiazin bo'lsa aktinga birikib aktinning aktiv saytini yopib turadi va uni miyazin bog'chasiga birikishini oldini olib turgan bo'ladi qachon qisqarish protsesi yuzaga keladi qachonki kirgan sitazolda oshgan kalsiylar tropanin sga borib biriksa hamda buning oqibatda tropamiazin aktindan ajralsa va aktinning aktiv markazi ochilib u miyazin poshchasi bilan bog'lansa bunda kross birik jarayon ya'ni kundalang ko'prik sikli amalga oshadi va miyazinning bo'yni 45 gradus holatga 90 gradus holatdan burilgan natijasida u aktinlarni M liniya tomon itara boshlaydi buni biz qayiqdagi eshkak eshish jarayoniga o'xshatishimiz mumkin bu yerda eshkak vazifasini miyazin qayiq rolini bo'lsa aktin bajaradi qachon bo'shasish protsesi amalga oshadi qachonki kalsiylar yana sitazolda miqdori kamaysa bu jarayon qanday amalga oshadi sarkoplazmatik retiklumga bog'liq kalsiy kanallari atif ishtirokida ishlab ular sitazoldan serkaga kalsiylari kiritadi yoki ekstraseilyar tomonga yoki mitoxondriyalarga kalsiylar qaytadan yig'iladi va kalsiylar kamayishi orqali bo'shashish bo'ladi endi xulosa qiladigan bo'lsak qachon harakat potensiali mexanik energiyaga aylanadi kalsiylar tenaycha sohasi bo'ylab kirib troponin C ga bog'langach aktinlarning aktiv markazi ochildi va ular miyazin boshchasi bilan birikdi atef ishtirokida va ko'ndalang ko'prik sikli amalga oshib aktin va miyazin birikkan natijasida muskulda qisqarish jarayoni yuzaga keldi siz bilan buxoro davlat tibbiyot instituti ikkinchi bosqich talabasi rahmatova dilorom bo'ldi xato va kamchiliklar uchun uzr